Bergan ужин larini обзор qilib bermoqchiman. Bugun kechki ужин ga ismaloqli sho'rva, issiqqina guruch, tofuni shunaqa yog'da qovurib berdilar. Va bizda hali bodringli kimchimiz tugamadi, shu oxirgisi adashmasam. Va brokolini shunaqa qilib qaynatib pishirib berdilar. Bu qaynatilgan brokolini shu sous bilan yeyiladi, judayam mazali. Brokoli yaxshi ko'radigan odamlar bormi? Qaynatib, sousga botirib, shunaqa qilib yesanglar, вообще zo'r ketadi. Tofuni ham men faqat yog'da qovurilganini yeyman. Ovqatga qo'shilgan tofuni unchalik yeyolmayman. Shunaqa qilib issiqqina guruch bilan issiqqina ismaloqli sho'rvani maza qilib ужин ga yeganman. Chunki bugun kuni bo'yi ko'chada bo'ldim. Yaxshi ovqatlana olmadim. Shuning uchun qaynonam bugun ovqat yeyolmabsan deb menga ужин qilib berdilar. Sizni qaynonangiz bugun ужин ga qanaqa ovqat qilib berdilar? Kommentariyada yozib qoldiring.